Turmiz davom etadi. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi parkida Boeing 787-8 Dreamliner, ya'ni Orzu layneri 2 juft bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Seattle shahridan 11 soat 50 daqiqada 10142 kilometr masofa bosib o'tgan 4-chi Boeing 787-8 Dreamliner Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Raqobat bardoshlik va parvozlar xavfsizligini ta'minlash maqsadida milliy aviakompaniya parkini zamonaviy texnikalar bilan yangilash va kengaytirish investitsion loyiha doirasida keltirilgan layner bundan oldingi shu rusumdagi samolyotlardan tubdan farq qiladi. Ya'ni yoqilg'i tejamkorligi, ekologik jihatdan tozaligi hamda shovqin darajasining pastligi. Uzoq masofalarga parvoz qiluvchi laynerning yo'lovchi sig'imi 246 o'rin. Salondagi qulayliklar zamon talabidan kelib chiqqan holda yaratilgan. Shinam samolyot sahna keng o'rindiqlar, yangi pol qoplamalari, yoritish va tovush izolyatsiyasi, individual ko'ngilochar dasturli monitorlar barcha uchun parvozning maroqli o'tishini ta'minlaydi. Assalomu alaykum, O'zbekiston havo yo'llarining Boeing 787 Dreamliner'iga xush kelibsiz. Parvozingiz yoqimli o'tishini tilaymiz. Albatta, mana shunday o'zbekona lutf qolaversa, xalqimizga xos mehmondo'stlik bilan boshlangan parvoz har qanday yo'lovchi uchun yaxshi kayfiyat bag'ishlaydi. Qolaversa, mazkur Boeing 787 laynerining ilgarigilaridan farqi, salonda Wi-Fi tizimi mavjud. Bu ham albatta yo'lovchilarning vaqtini mazmunli o'tkazishini ta'minlab beradi. Bu milliy aviakompaniyaning bortida internet xizmatidan foydalanish mumkin bo'lgan 3-chi laynerdir. Shu o'rinda qayd etish kerak, O'zbekiston 2016 yildan buyon Boeing 787 Dreamlinerning Markaziy Osiyodagi birinchi buyurtmachisi hisoblanadi. MAKning 2020 yilga mo'ljallangan rivojlanish rejalariga muvofiq, aviapark ushbu rusumdagi 6 samolyot bilan to'ldiriladi va mustaqil davlatlar hamdo'stligida bunday samolyotlarning yetakchi eksploatantiga aylanadi. Yana bir jihat, aviaparkning modernizatsiya qilinishi O'zbekiston milliy aviakompaniyasiga xalqaro tashuvlar bozorida respublikaning manfaatlarini munosib tarzda himoya etish, mamlakatning iqtisodiy salohiyatini oshirish, xususan ichki va tashqi turizm sohasini rivojlantirishga imkon yaratadi. Shuningdek, milliy aviakompaniyaning taraqqiyot yo'lida yangi bosqichni boshlab beradi. Eslatib o'tamiz, MAK aviaparki joriy yilning iyun oyi boshida Boeing 787 Dreamlinerning 5-sini qabul qiladi.